yuzdan aka YouTube'da. Ko'rganmisiz? Xo'p, aka. Ko'pchilik menga lishni chiqdi-da, narxini aytmayapti deb. Mana narxini aytmagan bilan odamlar kelib, olishyapti. Qanchaga oldingiz aka mana? 5 probel. 13200 ga oldi. 13200 ga. 13300 degan yana 100 o'tib berdi. Notariusi ham ichida. Zo'r, juda zo'r narxda. Gap yo'q lekin. Bozorda qancha deyapti mana shunaqangi mashinani? Aylanib ko'rdi, 13500 deyapti. 13500, to'g'rimi? Tushmayapti. Yana nima kerak, do'stlar? Mana realni arzon joydan chiqaryapmanmikan? Shuning uchun bitta like va podpiska bo'lmagan bo'lsangiz, obязательно obuna bo'lib podpiska bo'lib qo'yingizlar. Bizni videolar o'tkazib yubormang, to'g'rimi? Aka, yaxshi kunlarga mining. Rahmat. Nima deydi? Gap spot bilan mana ko'rsatayman. Kobalt avtomatlarga aksiya e'lon qildi. Xo'p, maslili mana qator turibdi, kevrasili. Xo'p, do'stlar, mana haftani chorshanba kunida Sergeli bozorga keldik. Shovkat akada nima gaplar? Xo'p, mana mashinalar to'lib turibdi, ko'rishingiz mumkin. Avvalambor barcha-barchaga assalomu alaykum. Aziz yurtdoshlar, mana bugun 11 sentyabr sanasida Shavkat akani Kobaltlar qatoriga keldik. Har doimgidek ish davom etyapti. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Charchamayapsizmi? Qani Shavkat aka, bormagan? Mana do'stlar, endi shu yakshanba yo shanba kuni emas, har kuni bu yerda savdo bo'ladi. Odamlar kelib, bemalol olib ketishadi. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Yaxshimisiz aka? Ahvollar yaxshimi? Qani podpischilar kelib turibdimi? Kelib turishdi. Gap yo'q, chiroyli qilib beryapsizlar. Gap yo'q. Hozir ham bu yoqda bir ikkita podpischilarimiz kutib turibdi ekan. Shavkat aka bu yerda zaynitligi uchun xudo xolasa ular ham olishadi. Xo'p, akalar mashina ko'rishyapti. Assalomu alaykum. Shavkat aka yaxshimisiz? Aka yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Qani aka? Xo'p. Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Xo'p. Kobalt avtomat lega aksiya e'lon qildi. Xo'p, maslili mana qator turibdi, kevrasili. Endi oldiratda aslanma bolalarim bu orqaga taxlaganmiz bular. Xo'p, Nexus 3 qiziqqanlarga Nexus 3larimiz ham bor. Xo'p, do'stlar, Nexus 3 ta mana boshladik. Nexus 3 yil nechaga? Bu 22. 2022 Nexus 3 avtomat ekan. Tesla monitorlar qo'yilgan. Ha. Ekran manzara bor. Nexus 3larda ham bo'lar ekan-da unaqasi. Ekspert varianti. Ekranimizda top toza. Toza, ha? Probellari 25 mingda yurgan. Shuni sal teparoq qo'ysak, mana shunday. Tinniq mashina, xudo xolasa. Nech pul qilib beramiz? Xo'p, ko'rsin, kelishtirib qilib beramiz. Hamid. Nexus 3 boshlang'ich. Xo'p, oq kobaltli aksiya berdik. Xo'p, 50 ta bor. Xudo xolasa mana mashinadan ketdi. Assalomu alaykum, Hamid aka, yaxshimisiz? Xo'p. Notariuslarni bepul qilib siz mijozlaringizga. Kobaltlarni 11300 dan beryapmiz. Kelishsa yana mehr ko'zda kelishamiz. 11300 dan 13300. 13300. 13300. Aks deb xayol yana o'tib beraveraman. Xo'p. Xullas 13300 dan oq kobaltlarga aksiya. Avtomat. Nexus 3ligi mana mannaqa yengisiga. Eski 21, 20 emas. Yangi 22, oxiri tugagan. Mana mana shu yangi Nexus 3 top toza. Nech pul boshlangich? 3000 dollar, minimal 3000 dollar chiqib ketadi. Toza 5 probek Nexus 3. Endi hozir 1.5 million ham chiqadigani bor, 2 million ham chiqadi. Yiliga qarab, probegiga qarab, kraskasiga qarab o'zgarib ketaveradi. Tushunarli. A, kobaltlar qanchadan chiqadi? Patxillar kutib turibdi, patxillar. Mana 5 probeklar. Shuni olib oling. Misol uchun ko'pincha 5 yilga oladi muxlislarimiz. 3800 dollar bilan chiqazoramiz ularni. 5 yilga. Endi misol uchun muddat qisqarsa 4 yil, 3 yilga qisqarsa, demak bu boshlanish. Shu darazadan olib oling. Boshlanish to'lov yana tushiradi. Yaxshi tushib ketadi. Oylik to'lov qilingiz uchun 5 yilga qanchadan chiqadi? 5 million 100 ming so'mdan bo'ladi.
boshiga 3700. Do'stlar, mana oq kobultlar 50 ta kelibdi ekan. Ayay. Taxlab qo'yilgan hammasi avtomat shu eng fulidan. Pochiniga, pochiniga bugundan mana dodamga birinchisini mana birinchi qallarni ochib berdim. Ega. Doda tan narxini nima qilib berdim? Nechib qilib berdim? Ey turing, ochuvchasiga turing. Nechib qilib berdim? Nechib oldingiz mana? Men mijozlarga eturing mana. Eshitursiz mana. Eturing, ochuvoying mana. Hamma nimasini aytayman. Eturing, 13200 ga akangga pochiniga berdim. 13200 ga oldingiz. Zo'rob chiqdi. Oldimmi? Yo'q, yo'q. Atarsan. Hammasi ichida. Qilib, mana masli, nomer taqilmagan. Xudo xolisa kiyurasizlar, aksiyalarimizni boshlandi. Gap yo'q, lekin do'stlar, mana 13200 ga olishibdi. Flop qo'yibdi mashinani. Afsus. Dodam qulab qo'yganlarni o'zlari berib qo'ydi. Bo'ldi, oldingiz. Gap yo'q. Yaxshiligi hayding, dodam. Xudo xolisa kiyursin. Xullas, aksiyada mana hozir kobultlar ketyapti, 13300 dan deyapti. Qaysi turdagi nomer bor? Ha, balkim shu 13200 dan beriladi. Ko'ringlar, men oldiratga o'tinglar. Qorib. Xo'p, buning ekonomizer yo'q, o'zimizga chiqarilgan variant, to'g'rimi? Ha. Xalas, to'g'ri, to'g'ri. Mana do'stlar, ko'rishingiz mumkin. Do'xolasi kelurasizlar. Bugungi yangilik shu. Ha, bu haftagi kobalt aksiya ketdi. Xo'p, Gentra ham 2 ta qopdi bu yoqda. Gentra. Bez loop, avtomat, hamma narsasi bor. Ya bu mexanika ekan, uzr. Ha, mexanika. 12.5 ming. Xo'p. Men mana 16300 qilib berdim. O'zingizga aytgan mexanika. O'tgan safar aytiluvdi. 12900 dan mana. 12900 dan do'stlar. Mexanika pachkalar mana. Xo'p. Xo'p, bu yog'i bez loop 14000. Bez loop avtomat. 14000. 14000 dollarga do'stlar, bez loop. Yo'q, ranglilar mana. Mana aka, bu yoqda ranglilari bor. Xo'p. Zeus rang 24 12400. Zeus 12400. Xo'p. Yo'q, gazlilar qiziqqanlarga. Probeklari, gazli tayyorlari ham bor mana bu yoqda do'stlar. Patxillar kutib turibdi sizni. Keling, o'ke. Xo'p. Xo'p. Gazlari bilan ekan bu. Gazlari bilan do'stlar. Xo'p, bu yoqda bir akamiz 23 gaz pas hamma narsasi bor. Xo'p, probega 40 ta 12300. Xo'p. Mam rangi ham bor. Bu ham top toza. Xo'p. Doda assalomu alaykum. Mana dodam Xudo xolasi mana pochinga ertalab keldilar, qayerga ketyapti? Samarqandga. Samarqandga. Samarqandni qadiga doda? Qo'shirobot. Samarqandning Qo'shirobotga musofirdan o'g'illari tug'ilgan kunlariga olib beryapti. Nima edi ismi? O'g'limingmi? Maskop, Maskopdingmi? Shomurod. Maskopdan Shomurod aka salom, mana dodam keldilar, Xudo xolasi. Ishlarni boshlab. Xo'p, ketyapsiz. Mayli, yaxshi kunlarga mining. O'g'lingiz ham shu internetdan ko'rganda, to'g'rimi? Ya bizani ham xalq taniydi, baraka top. Faqat internetdan ekan-da, mana darkam mokri. Do'stlar, ranglar qanchadan qilib beryapsiz aka? Kelishtirib qilib beraveramiz. 13000 2024 avtomat Darkmon bulu 13000 yozib qo'yishibdi. Yana o'tib beramizmi? Mana salonni ko'rib o'raylik. Do'stlar, mana pachka. Xo'p. Gazlilari ham bor. Zeus. Gazsizlari ham bor. 11800 turibdi hali ham. Yakshanba kuni ko'rsatgandik Darkmon bulu. Bu ozroq probegi bor edi. Aha, 15000 probegda yurgan toza kraskalarda mana poliklar yaxshisidan tashib qo'yishgan. Chuqurlar ham ko'p qo'ygan, ma'qul kelsa bosib o'radigan joyi mana. 11000. Xo'p, xolamga nima do'stlar, pastdagi nomerlarga bog'lanib akamizga chiqsak chiroyli qilib berish haqida olsa. Prinsipi yangilik bugun shu oq kobultlar ketdi. Bozordan arzon 13300 dan. Xo'p. Har kuni bollashibdi. Degan mashinadan chiqasiz beradi. Ha, bu tikil yo'q. Kimdir Spark, kimdir Damas. Ovoz eshitilmayapti-da, mayli-ku. Haftani 7 kunida kelaverasizlar. Har kuni ertadan kechgacha shurtamiz. Avtokredit, naq, farqi yo'q. Assortiment bor. Xohlagan yurgan, yurmagan, gazli, gazsiz hammasi bor. Hamma rangidan bor.
Kevrasida chiroyli qilib, avto kredit qilib chiqaz beramiz. Hali ham mashina olib qolyapsizmi Shokat aka? Bes probeklardan ko'rsat aka. Xo'p, sotiladigan avtomashinalar bo'yicha reklamada qo'yilgan 4.0 mening murojaat qilasizlar. Endi naqdga oladiganlar, yangi mashinalar, aksiyadagi hammasiga o'zimga murojaat qilasizlar. Tushunarli. Avto kreditlar bo'yicha hamidlar fazlatdan bularga uchrashasizlar. Har kuni ukalarim shu yerda. Bankda ishlab turibdi. Tushunarli, mana haftani o'rtasida kelyapmiz, chorshanba kuni keladigan, oladigan odam olib ketishyapti har kuni, to'g'rimi? Endi turdi oz uyg'onib. Siz ham uxlamaganmisiz deyman, ertabdan kelibsiz. Yo'q, men ishlar bor, videolar bor hali. Xalqqa chevringlar har kuni xizmatingizdamiz. Xohlagan mashina, Gentrel desangiz, Gentrel bor, Cobalt, Spark, Nexus, Damas, Kamaz bo'yini qilib beradi bolalar. Sotiladigan avtomashinalaringizni naqd pulga sotib olib, olib qolamiz. Nexus 3 oq avtomatlar bo'ladimi, Cobaltlar bo'ladimi, Gentra bo'ladimi? 4.0 o'zimga murojaat qilasizlar. Faqat toza bo'lish kerak. Shahardan kelishda 3-chi darvoza svetoforni tegida tushasizlar. Svetofordan o'tib tushsangiz ham bo'ladi. Yo'l bo'ylab kirib kelasizlar 5-chi xotdan. Glavn darvozadan kirib kelaveradi. O'z kirish qismiga yozib qo'yilgan. Chapdan sanab ketasizlar 5-chi kirish. Shuna to'g'ri oldimiz kelasizlar. Yo'llarda har xil nima qidirib qaroqchilarga uchrab qolib, yuring, bitta mashina bor, ko'rsataman, bitta mashina bor, ketdi orqamdan desa yurmanglar. To'r kelsanglar, hamma mashinaning egasi tepasida turadi. Shunday, shunday. O'zimizga uchrab, ishlarni tez bita qizib beramiz. Gap yo'q aka, bizni obunachilarga chiroyli qilib bersangiz bo'ldi. Ko'pchilik menga lichni chiqishda aka nimaga narxini aytmayapti deb o'sha haqida. Mana narxini aytdik. 13300 dan bunaqasi bozorda menimcha yo'q. Tekin. Notarisi ham ichida. Qilib beramiz. Kelinglar, ulgurib qolinglar. Abdusha. Ishlarga omad, mikrofonga. Do'stlar, yana bir bor ko'rsatib o'tamiz. Mana Cobalt'lar 13300 dan turibdi. Ko'pchilik aytmayapti deganlarga mana aytdi bugun pachka Cobalt'lar. Bemalol kelib o'qishingiz mumkin.